O'zbekiston Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga to'laqonli a'zo bo'lmaydi, balkim kuzatuvchi sifatida kiradi. Demak, shundan xulosa qilish mumkinki, O'zbekiston va Rossiya o'rtasidagi jamoatchilikka ko'rinmaydigan munosabatlarda ikki taraf kelishuvga, hozirgi davrda kelishuvga erishildiki, O'zbekiston to'laqonli bu tashkilotga a'zo bo'lmaydi. Bizga noma'lum bir muddat O'zbekiston mana bu tashkilotning kuzatuvchisi bo'ladi. Shavkat Mirziyoyev o'zining nutqida Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi degan jumlani atamani ishlatmagan, lekin shunday bo'lsa-da uning fikrlaridan aynan mana shu tashkilot haqida gap ketayotganligi ma'lum bo'ladi. Ya'ni prezidentning aytishiga ko'ra, O'zbekistonning ikkita katta qo'shnisi bor. Bu Qozog'iston va Qozog'istondan keyin Rossiya Federatsiyasi. Demakki, Rossiya Federatsiyasining keyingi davrdagi asosiy integratsion loyihasi bu Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi va O'zbekiston mulozimlari bilan Rossiya Federatsiyasining mulozimlari o'rtasidagi o'tgan 19 va 20 yillardagi asosiy muzokaralar mana shu tashkilot haqida ketayotgan edi. Demak, bilish mumkinki, prezident integratsion loyihalar haqida gapirayotganda aynan va faqat Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqini nazarda tutyapti. Ya'ni kuzatuvchisi bo'lish degani O'zbekiston tarafi hech qanday o'ziga bir majburiyat olmaydi. Ya'ni Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi doirasidagi majburiyatlarni, chegaralarni ochish yoki bir boshqa standartlarni joriy qilish bo'yicha O'zbekiston qonunchiligida, iqtisodiyoti va siyosatida hech qanday o'zgarish bo'lmaydi. Va O'zbekiston mana bu tashkilotning yig'ilishlarida, sammitlarda ishtirok etadi. U ovoz berish huquqiga ega bo'lmaydi. Ayni paytda vaziyatni ichkaridan kuzatish uchun to'laqonli barcha jarayonlarga kiritiladi degan bir jarayonni nazarda tutadi. Bu degani, demakki, O'zbekiston hozirgi paytda bu tashkilotga kirmaslik uchun imkoniyatlar izlayapti va mana shu imkoniyatini aytaylik ikkita tomon o'rtasida kelishishga muvaffaq bo'ldi. Ikkinchi masala, demakki, O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev ikkita asosiy masalani, ya'niki O'zbekiston manfaatlaridan kelib chiqib ikkita masalani ko'ldaning qo'yadi. Ya'ni O'zbekistonda ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarni eksport qilish va prezidentning gaplaridan tushunish mumkinki, Rossiya Federatsiyasi O'zbekiston mahsulotlari uchun asosiy bozor sifatida ko'rilyapti. Ikkinchi masala, bu ko'p millionli O'zbekiston mehnat muhojirlari. Ya'ni prezident aytadiki, mehnat muhojirlarini masalasini, taqdirini inkor qilish yoki Rossiyadagi ularning ahvoliga hurmatsizlik bilan qarash bu to'g'ri bo'lmaydi degan fikrni aytadi. Demak, mana shu nuqtalardan xulosa qilish mumkinki, O'zbekiston bilan Rossiya o'rtasida mana shu masalada Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga kirish masalasida Rossiya o'zining bosimini amalga oshirmayapti yoki ma'lum bir muddat o'sha bosimlarni muzlatib turibdi deyishimiz mumkin yoki O'zbekiston mana shu bosimlarni inkor qilish va o'zini vaziyatini tushuntirishga muvaffaq bo'ldi deyishimiz mumkin. Endi nima uchun prezident Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi degan atamani to'g'ridan-to'g'ri oldin ham hozir ham aytmayapti degan savol paydo bo'ladi. O'ylaymanki, O'zbekiston siyosiy elitasi agarki vaziyat shuni taqozo qilsa yoki imkoniyat beradigan bo'lsa, mana bu ittifoqqa kirish xohishi mavjud emas. Ya'ni bu ittifoqqa kirish ko'proq Rossiyaning manfaati va Rossiyaning lobbichilik faoliyati bilan bog'liq deyishimiz mumkin. Demakki, O'zbekiston mana shu Rossiyaning lobbilik faoliyatini, ya'niki O'zbekistonni imkon qadar bu tashkilotga tezroq to'laqonli a'zo qilish bosimlari yoki faoliyatini chetlab o'tishga muvaffaq bo'lyapti va bu o'ylaymanki, O'zbekistonning mana shu ma'lum bir muddatda keyingi yillardagi jiddiy bir muvaffaqiyati, diplomatik siyosiy muvaffaqiyati deyishimiz ham mumkin.